erkaklar nikohida bo'lmasdan turib ayollarni ikki xat qiladi deb aytaylik o'zbekiston uh, uh, qonunchiligida bola huquqlari juda yam yaxshi ta'minlab berilgan uh, madad bu o'sha bepul yuridik yordam ko'rsatuvchi uh, tashkilot hisoblanadi shu holatga tushganda nima qilish kerak qayerga murojaat qilish kerak qo'rqadi ayollar что erta ajrashib ketsa nima qilaman bolalarim bo'ladi lozungidan bittasi bu bahona yo'q o'zi aslida har bitta tashkilotni o'zini uh, mexanizmlari bo'lishi kerak ya'ni himoya mexanizmlari assalomu alaykum qadrli mehmonlar va tinglovchilar bugungi podkastimizga xush kelibsiz biz huquqshunoslarimiz bilan gender zo'ravonligi haqida tez tez beriladigan savollarni muhokama qilamiz gender zo'ravonligi butun dunyo bo'ylab millionlab odamlarga ta'sir qiluvchi murakkab va dolzarb masala bo'lib bu muammoning huquqiy jihatlarini tushunishni muhimdir bugungi podkastimizda gender zo'ravonligi qurbonlari bilan ishlash va huquqiy islohotlarni targ'ib qilish bo'yicha katta tajribaga ega bo'lgan huquqshunoslarimiz qo'shiladi inson huquqlari bo'yicha ekspert va huquqshunos dilfuza kurolova hamda yuridik universiteti professori va ayollar huquqlari bo'yicha ekspert kamola aliyeva ishtirok etadi bundan tashqari davramizga targ'ibotchi va huquqshunos hasan hajiyev qo'shiladi podkastimizga marhamat birinchi savolni beramiz bugungi podkastimizda birinchi savoli bu nikoh shartnoma uh, sohasidagi bo'lgan eng uh, ko'p um, beriladigan savol bu nikoh shartnomasini tuzish nima uchun kerak umuman tuzish ayollar ayollarimizga qandaydir vakolatlar beradimi ularni uh, gender ziranvonligidan himoya qiladimi degan savolni bermoqchi edik man boshlasam bo'ladi assalomu alaykum hammaga taklif uchun katta rahmat endi nikoh shartnomasi deganda biz shuni tushunishimiz kerakki bu shartnoma nikoh tuzilishidan oldin yoki nikoh paytida tuziladi notarius orqali notariusga borib ikki taraf o'zini shartlarini belgilagan holda nikoh shartnomasini tuzishi mumkin bu oila kodeksinin yigirma to'qqizinchi moddasida belgilab qo'yilgan ya'ni ikki taraf birgalikda nikoh paytida yoki bo'lmasam ajralishga bo'lgan shartlarini o'zlariga qo'yib yborishi mumkin hamda bu nafaqat nikoh tuzishdan oldin balki nikoh paytida ham bo'lishi mumkin o'zbekistonda afsuski uh, moddaviy bo'lmasa agar shartlar undan boshqa shartlarni qo'yish mumkin emas misol uchun san bu ishni qilasan san bu ishni qilasan deb yoritib berish mumkin emas nikoh uh, shartnomasida faqatgina uh, aytaylik uy uh, joy uh, mulk uh, pul miqdorda mana shu uh, nima desam uh, ekan hisob kitobi bor bo'lgan narsani uh, shart ravishda qo'yishi mumkin misol uchun agar ularni sotib olingan uyi bo'lsa birgalikda sotib olmoqchi bo'lgan uyi bo'lsa yoki bo'lmasam boshqa bir mulklari bo'lsa o'shani ular kelishgan holatda nikoh shartnomasida belgilab o'tishlari mumkin bu narsa nikohdan keyin ham bo'lishi mumkin misol uchun aytaylik ikkita er xotin nikoh tuzgandan so'ng ular aytaylik to'rtta beshta uy sotib olishdida lekin biza bilamizki oilaviy kodeksda nikohdan keyin olingan barcha mulk o'rtasiga ellikka ellik bo'linadi lekin aytaylik bittasi ko'proq oldi bittasi kamroq oldi o'shaning uchun ikkalasi kelishgan holatda aytish mumkin ajralgandan keyin misol uchun to'rtta uy sanga bitta uy manga o'shani birgalashib kelishib notariusga borib uni yozib belgilab qo'yishi mumkin bu manimcha birinchidan ayollarni o'zlarini himoya qilishga A, ko'p yordam beradi chunki bizada shunaqa slucaylar juda ko'p bo'ladi nikohdan keyin olingan mol mulk misol uchun er xotinni nomiga o'tkazilmagan bo'lishi mumkin unda oilaviy mulk deb hisoblanmaydi u kimnidir nomiga o'tkazilingan bo'lsa bo'ldi u ajralgandan keyin misol uchun ikki tarafga bo'linmaydi u ayol ko'pincha uysiz yoki hech nima mulksiz qolib ketadi bola ham e, hech qanaqa merossiz qolib ketishi mumkin o'shaning uchun agarda shunaqa sotib olinadigan bo'lsa yoki bo'lmasam ikkalasida bo'lsa nikohdan keyin ham bu narsani shartli ravishda qo'yib notariusga borib belgilab bersa bo'ladi ajralgandan keyin agarda nikoh shartnomasi bo'lsa buni albatta sudga beriladi hamda u hech qanaqa nizo bo'lmasdan u sud ajralgandan keyin mulkni ham xuddi shu nikoh shartnomasiga ko'ra bo'lib chiqiladi o'shaning uchun Şəncün... man mani o'ylashimcha agar buni qilmoqchi bo'lsa bu, bu albatta qilish kerak yana shuni aytish joizki o'zbekistonda bola huquqlariga nikoh shartnomasini bola huquqlarini nikoh shartnomasiga kiritib bo'lmaydi ya'ni kim ajralgandan keyin bolani qarashiga yoki o'ziga olib qoladi bu narsani ham bizada belgilab bo'lmaydi chet davlatlarda də bor shunaqa bu narsani belgilasa ham bo'ladi lekin bizada faqatgina mol mulk bo'lgan shartlarni qo'yish mumkin qo'shimcha qilsam bo'ladimi nikoh shartnomasi bo'yicha rahmat dilfuza assalomu alaykum hammaga nikoh shartnomasi haqida qisqacha bir bildirib ketmoqchi edim fikr notariuslar bilan suhbatlashganimda aynan nikoh shartnomasi tuzaman deb keladigan er xotinlar sizga qanchalik ko'p keladi deb -de bitta rayondagi notarius bilan gaplashganimda ular -e aytdilarki kelishadi lekin ko'pincha ayollar nikoh shartnomasiga qo'l qo'yayotganini bilmaydi ya'ni erkaklar ko'pincha erlar shundan foydalangan holda o'ziga to'g'ri keladigan nimalarni talablarini o'sha joyiga qo'yib ayoliga shunchaki boshqacha qilib tushuntiradi lekin biz notarius sifatida ularga bu nikoh shartnomasiga qo'l qo'ysa ayol qanaqa huquqlardan mossuvo bo'lyapti qanaqa huquqlarga ega bo'lyapti qanaqa imkoniyatlarga ega bo'lyapti shu haqida biz ma'lumot beramiz ya'ni ma man aytmoqchimanki bizda umuman nikoh shartnomasi bir madaniyat sifatida kiritilmagan ya'ni qanaqadir uyat sanaladi lekin xohlardimki umuman ayollarimizda qizlarimizda huquqiy savodxonligi huquqiy ongi oshib mana shu aynan nikoh shartnomasiga kelganda juda judayam qattiq bo'lishni bizni o'zbek jamiyati buni bir qanaqadir yomon niyat bilan qilinayotgan ish deb biladi lekin aslida eng boshidan olib qaraydigan bo'lsak eng ko'p tarqalgan narsa oila qurayotganda ayolni birinchidan propiskaga olishmaydi kelinni undan tashqari har qanday mol mulk hattoki o'sha yashayotgan uyi ham yo ota onasini nomida bo'ladi yoki boshqa qarindoshlarni nomiga olinadiki ertaga mabodo agar ular ajrashib ketadigan bo'lsa uni ayoli bu nimaga davo qilolmasligi uchun shuning uchun ham nikoh shartnomasi juda ham muhim yani biz buni ommalashtirishimiz kerak deb o'ylayman va mana shunaqa qisqacha ma'lumotlarni ko'proq berish kerak nikoh shartnomasi haqida chunki to'qson sakkizinchi yilda adashmasam kiritilgan ya'ni bizda bor lekin amaliyotda afsuski juda judayam kam qo'llaniladi va qo'llanilgan taqdirda ham ko'proq erkaklarni foydasiga bo'lib qolyapti ya'ni ayollar bundan xabardor bo'lmay qolyapti rahmat kattakon ekspertlarimizga sizlarni o'zlaringni fikrlaringni aytganlaring uchun nikoh shartnomasi haqida gap ketganda bevosita shu ajrashuv haqida ham gap ketdi shuning uchun shu ajrashishga bog'liq savollarni bermoqchi edim masalan ayol ajralmagan ajral, ajral, ammo uch yasharli bolasi bor nima deb o'ylaysizlar turmush o'rtog'idan aliment olish uchun nima qilishi kerak va ushbu protseduraga qancha pul ketadi hop man boyagi so'zga ham ozgina qo'shimcha kiritmoqchi edim ayollarni va erkaklarni huquqlari himoyaga olingan misol uchun onasidan qolgan uy borda ayol kishiga lekin семейный kodeks bo'yicha yigirma uchinchi statьyasida yozib qo'ygan что обще нажит имущество degan termin bor lekin bu обще нажито имущество onasidan qolgan lekin agar o'sha yerda yashab borishdi o'n yil misol uchun agar remont qilgan bo'lsa kapitalni misol uchun да что bu uy ellik foizga bo'linadi yani bu ko'plar buni bilmaydi хотя bunaqa huquq bor что касается ikkinchi savolingiz bo'yicha ajrashish bo'yicha birinchidan agar zags bo'lgan bo'lsa uch yoshga to'lmagan farzand bo'lsa alimentni to'laydi как onasiga ham to'laydi va bolaga ham to'laydi agar bitta bola bo'lsa yigirma besh foiz oyligidan и qo'shimcha ona ta'minotiga ham pul to'laydi qanaqa murojaat qilish kerak uni sudga murojaat qiladi приказном порядке то есть госа освобождается misol закон гос пошлины bor o'sha yerda o'tib o'tilgan исковой заявление beradi keyin уже ответчикda взыскать qilinadi muammo emas keyin bu ijro hujjat mibga borib tushadi misol mibga borib tushadi ijrochi besh kun ichida 'же ishni qo'zg'atishi kerak и уже agar u erkak kishi ishlasa oltmish to'rtinchi moddaga asosan oyligiga qaratiladi agar ishlamasa фиксированный yetti yuz qanchadir ham pul to'laydi har oy и отдельно ona ta'minotiga agar har xil muammolar bor xalqda to'lamayganlar juda ko'p agar to'lamasa misol ikki oy to'lamadi uh, byuro принци исполнитель административный взыскание qiladi talabnoma jo'natadi и o'n besh sutkaga qamaydi e odamni agar shu jinoyat yana bir yil ichida ikkinchi marta yana ikki oy to'lamasa уже jinoyat javobgarligi bor уже uch to'rt yilga qarab kirib ketadi endi u turmada ishlab turib i alimentini to'laydi shunaqa huquqlari bor qo'shimcha bitta qilmoqchi edim shu masalaga aynan alimentlar nuqtai nazaridan mana bizda ikki ming yigirma uchinchi yil aprel oyida prezident yangi qonunga qo'l qo'ydilar ya'ni o'sha bir qator qonun hujjatlariga o'zgartirish kiritish to'g'risida ulardan bittasi oilaviy zo'ravonlikni jinoyat sifatida tan olinishi ikkinchisi yana bitta masala bu aliment masalasi ya'ni aliment to'lamaydigan ota onalar ko'p endi asosan bizda otalar to'laydi alimentni va ko'pincha sabab sifatida mana siz aytgan ishsizlik holati ya'ni ishi bo'lmaydi qayerdan pul olib to'laydi davlat endi shunaqa qilyaptiki aynan bu yerda bolani huquqlari bo'lganligi uchun shunaqa norma yangi kiritildi ya'ni aliment uh, to'lolmaydigan ishsiz bo'lgan ota bo'ladigan bo'lsa so, unga ish majburiy uh, ish uh, ta'minlab va shu ishni bajarganligi uchun o'sha uh, oladigan oyligini asosiy o'sha qaysi foiz bitta bola bo'lsa yigirma besh foizini bolani alimentga berish ya'ni shu masala ham kiritilyapti chunki siz aytgandek ish yo'q ish bo'lmagandan keyin u yana qarzga kirib ketaveradi aliment undirish muammo amaliyotda juda judayam ko'p ko'ramiz bunaqa holatlarni shuning uchun mana shunaqa yangilik ham kiritildi endi amaliyotda endi endi tadbiq qilinsa kerak deb o'ylayman rahmat kattakon manimcha ushbu savolga to'liq javob oldik ammo ba'zi ba'zida ayollar umuman nikohda bo'lmaydigan odamlardan bola ko'rishi mumkin shunda ham alimentga murojaat qilsa bo'ladimi bitta narsa тот to'g'irlab ketdik gulnoz пожалуйста давайте говорить не ayollar nikohida bo'lmagan a erkaklar nikohida bo'lmasdan turib ayollarni ikki xat qiladi deb aytaylik давайте терминами тоже правильно пользоваться потому что обычно ответственность опять на женщин лочуть по другому shu o'shanda ham alimentga huquqi bo'ladimi ayol kishini albatta agar zags bo'lmasa orasida обязательно borib sudga murojaat qiladi исковой заявление bo'yicha aliment bo'yicha misol uchun agar shunaqa vaziyatlar bo'ladi родdomdan chiqayotganda отсовство не устанавливает metrikada shunaqa moment bo'lsa lekin она знает действительно что bu adasi murojaat qiladi agar крайний случайда экспертиза назначать qiladi sud tomonidan agar erkak kishi bosh tortsa ekspertizadan o'tishdi to то постановление верховно суда bor agar отказ qilsa demak уже u adasi hisoblanadi ekspertiza qilsa ham agar эти затраты будет оплачивать ответчик то есть o'sha erkak kishi и также mip orqali keyin undirib boraveriladi men ham qo'shimcha qilmoqchi edim iloji bo'lsa o'zbekiston qonunchiligida bola huquqlari juda ham yaxshi ta'minlab berilgan ya'ni farqi yo'q uni metrikasida otasi bo'lsa onasi bo'lsa farqi yo'q ikkalasi nikohda bo'lganmi bo'lmaganmi bolada albatta aliment huquqi bor ya'ni onasi bolasiga nisbatan alimentni undirishi mumkin otadan farqi yo'q nikohda bo'lganmi bo'lmaganmi ikkinchisi bola har doim наследственный право ya'ni merosxo'r bo'ladi meros huquqiga ham ega да qonuniy merosxo'r hisoblanadi u mm -hmm. farqi yo'q u nikohda tug'ilganmi nikohda tug'ilmaganmi otasi bor onasi bor bo'ldi bu уже qonunchiligimizda belgilangan ya'ni mm -hmm. bola huquqlari yaxshi himoyalangan mana bular aytib o'tdilar agarda mobodo otalik belgilanmagan bo'lsa sud orqali otasini belgilab keyin bolaga to'laqonli huquqlarni berishi mumkin mm -hmm. biz alimentlar haqida gapirib o'tdik lekin ba'zida ayollar va erkaklar ajrashish haqida ham o'ylab qoladilar ajrashish uchun qayerga murojaat qilsa bo'ladi ho'p ajrashish uchun sudga murojaat qilish kerak bo'ladi исквый поряд ko'rib chiqiladi данный дело и misol uchun davlat bojidan ozod etiladi arizachi va javobgardan buni ziскат qilinadi rahmat kattakon bu judayam ta'sirli javoblaringiz uchun endi hozir biz gender va oilaviy zo'ravonlik masalasiga o'tsak birlashgan millatlar tashkilotining gender tengligi va ayollar huquqlarini kengaytirish bo'yicha tashkiloti statistikasiga ko'ra har uchinchi ayol hayoti davomida jismoniy yoki jinsiy zo'ravonlikka duchor bo'lar ekan shunda o'zbekiston qonunchiligida xotin qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish bo'yicha qanday chora tadbirlar mavjud va ular rostni ham ayollarni himoya qilish uchun yetarli deb o'ylaysizmi um, bu savolga javob boshlaydigan bo'lsam keyin ekspertlar davom ettirishadi uh, bizda ikki ming aytganimdek ikki ming yigirma uchinchi yil aprel oyidan boshlab uh, oilaviy zo'ravonlik jinoyat uh, sifatida belgilandi bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks va jinoyat kodeksiga ko'ra oilaviy maishiy zo'ravonlik uh, nimasi kiritildi moddasi kiritildi va unga ko'ra bizda oilaviy zo'ravonlikni umuman gender zo'ravonlikni to'rtta turi bo'yicha javobgarlik belgilandi bu psixologik iqtisodiy jismoniy hamda jinsiy zo'ravonlik va bu bo'yicha javobgarlik ya'ni birinchi ma'muriy javobgarlik beriladi agar qayta takrorlansa va og'irlashtiruvchi holatlar bo'ladigan bo'lsa jinoyat qonunchiligka o'tadi va u bo'yicha ko'riladi javobgarlik turlicha jarimadan tortib qamoq jazosigacha va ozodlikni ozodlikdan mahrum qilish ham bu og'irligiga qarab ya'ni o'sha tan jarohati yetkazganlik holati umuman eng og'ir turiga qarab adashmasam o'n ikki yilgacha jazo belgilangan endi amaliyotda qanday ketyapti deganda endi shaxsan o'zimizni kuzatuvlarimiz bo'yicha mana aprel oyida qabul qilingan qonun va biz statistikani olib qaraydigan bo'lsak pablic sud nuqta uz degan sayt bor u yerda o'sha sudlarni qarorlari e'lon qilinadi shuning uchun o'ylaymanki bu qonun qabul qilingani bu juda ham pozitiv holat lekin amaliyotda buni ishlab ketishi mana bu hozirgi kunda katta muammo bo'lib turibdi uh, bu juda kompleks muammo albatta lekin qonuniy asos bor demoqchimanki agarda shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa ya'ni jabrlanuvchilar o'sha oilaviy zo'ravonlik qurbonlari o'z huquqlarini himoya qilish uchun qonuniy nuqtai nazardan uh, asos topa olishadi va uh, bu yog'i endi tizimni ishlashiga bog'liq bo'lgan masala agar jabrlanuvchilarni nuqtai nazaridan qarasak masalan ayol kishi gender zo'ravonlikka duchor bo'ldi qandaydir shakliga ular qanday qilib yordam olishi mumkin o'zi Uz o'zbekistonda bepul yuridik yordam olishlari mumkinmi mü? bepul yuridik yordam olishlari mumkin albatta bizda endi o'zbekiston nuqtai nazaridan olib qaraydigan bo'lsam nodavlat notijorat tashkiloti bor madad degan madad bu o'sha bepul yuridik yordam ko'rsatuvchi tashkilot hisoblanadi va har bir viloyatda bor va ular o'sha birlamchi huquqiy yordam ko'rsatadi o'sha aholini zaif qatlamlariga ayollarga erkaklarga farqi yo'q har qanday masalalarda yuridik yordam ko'rsatish mumkin undan tashqari toshkent shahrida ikkita universitet bor toshkent davlat yuridik universiteti va jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti u yerda yuridik klinikalar faoliyat yuritadi yuridik klinikalarga ko'pincha o'sha um, um, nima murojaat qiladigan shaxslar bu aholini zaif qatlamlari bo'ladi ular bepul yuridik maslahat olish huquqiga ega u yerda talabalar va ularni mentorlari o'tiradi va vaziyatga qarab ular o'sha tavsiyaviy xarakterga ega bo'lgan ma'lumotlarni berishadi undan tashqari hozir bizda mana agar ijtimoiy tarmoqlarni olib qaraydigan bo'lsak u yerda blogerlar paydo bo'lgan aynan shu huquqshunos blogerlar a, bepul o'sha qisqa qisqa savollarga javob beradigan lekin bu yetarli emas albatta va aynan agarda zo'ravon qurboni shu holatga tushganda nima qilish kerak qayerga murojaat qilish kerak deganda birinchi navbatda albatta ichki ishlarga murojaat qilish kerak deb maslahat bergan bo'lardim sababi uh, yuridik maslahatdan oldin baribir ham himoyani biz ta'minlab olishimiz kerak ya'ni u yuridik maslahat olish keyingi qadam himoya bo'lishi uchun ichki ishlarga murojaat qilib o'sha um, kerakli um, himoyani olib kerak bo'lsa reabilitatsiya markaziga joylashib va u yerda keyingi qadamlarni u yerda hal qilsa bo'ladi uh, ko'pincha uh, bir yuz ikki raqamiga murojaat qilishni maslahat berishadi lekin undan tashqari o'n ikki ellik to'qqiz degan ishonch raqami bor ichki ishlar tomonidan tashkil qilingan u yerda aynan shu ayollarga oilaviy zo'ravonlik gender zo'ravonlikka uchragan ayollarga yordam berish uchun ishlaydigan ichki ishlar tomonidan tashkil qilingan mana shu ishonch telefoni bor undan tashqari himoya <manyol> orderlarini ham olishi mumkin ayollar to'g'rimi ularni olish uchun qanday qanday uh, uh, qadamlar qo'yish kerak ayol kishi himoya <manyol> orderini olish uchun misol har bitta tumanda mahalla bor u mahallada uchaсtkavoy o'tiradi shu ucчасткоvыйga murojaat qilish kerak <manyol> himoya order bo'yicha himoya order bir yilga beriladi himoya <manyol> orderda uh, misol uchun qanaqa zo'ravonlikka to'g'ri kelganligini yozib o'tish himoya orderi bir yilga emas o'zi bir oyga beriladi va uzaytirilishi mumkin bir yilga sud qarori bilan yangi qonunchilikka ko'ra bi marta uzaytiriladi birinchi marta o'ttiz kunga beriladi keyin oltmish kunga beriladi oltmish kundan keyin sud orqali bir yigirma to'rt soat ichida приказ bo'yicha определение chiqarib bir yilgacha cho'zib berishadi nima bo'lganda ham hamma ekspertimizga tashakkur bildiraman yana bitta narsani qo'shib bermoqchi edim shu yil o'zbekistonda tekin yuridik бесплатной юридическая помощь tekin yuridik xizmat bepul yuridik xizmat, xizmat to'g'risida qonun qabul qilindi o'n oltinchi sentyabr kuni u ishga e, e, kirdi lekin hozircha u tizim hali yo'lga qo'yilmagan o'sha qonun bo'yicha hozir palata advokat a, advokatlar palatasida ro'yxatdan o'tgan barcha advokatlar o'sha adliya vazirligi tomonidan tuzilgan bitta tizimga o'zlarini nomzodlarini qo'yib undan so'ng turli qatlamdagi odamlar misol uchun jabrlanuvchilar ular har xil himoyaga muhtoj qatlamlar ular yeah. hammasi shu bepul yuridik xizmatga o'zlarini uh, arizalarini berishi mumkin chunki mana hozir kamola aytganlaridek uh, bular aytgan o'tib o'tgan um, tizim bu faqatgina birinchi birlamchi konsultatsiya berib o'tadida уже sudga kelganda ular himoya qilolmaydi ular chiqa olmaydi sudga o'shaning uchun hozirgi mana shu qonun bo'yicha uh, уже ko'p jabrlanuvchilar manimcha borib uh, himoyasini olsa bo'ladi lekin bu tizim hali ishga yaxshi kirmagan rag'batlantirilishi masalasida aynan mana biza endi mana dilfuza aytib o'tdilar jinoyat ishlari bo'yicha edi lekin hozir fuqarolik ma'muriy boshqa va zaif qatlam degani faqat ayollar emas biz o'sha nogironligi bo'lgan shaxslar keksalar yoshlar bo'lishi mumkin ularni ham hisobga olamiz va to'g'ri aytdingiz haqiqatdan ham qonun endi kuchga kirdi va advokatlarni o'zi ham bu haqida hech qanaqangi ma'lumotga ega emas va o'sha adliya vazirligi tomonidan agar restr qilinadigan bo'lsa advokatlarni u advokatlar ha o'z xohishi bilan kirishi mumkin degani va u yerda mana biz bepul yuridik xizmat desa advokatlar urushib berishdi aytishdiki yo'q bepul yuridik xizmat emas davlat hisobidan yuridik xizmat deb ayting chunki bizni xizmatimiz bepul bo'lmaydi bizga davlat to'laydi deb aytishdi va klientlar tomonidan bepul bo'ladi chunki klientlarga nisbatan да advokatlarga albatta u to'lanishi kerak chunki to'lanishi kerak ko'plar aytadida advokatlar nimaga yordam bermaydi chunki o'zim ham bepul anaqa yuridik konsultatsiya berib o'taman oже besh yildan beri mana sizga o'xshab bersa bo'ladiyu deydi man aytman to'g'ri man berishim mumkin lekin advokatlar misol uchun man advokat emasman litsenziya olmaganmi lekin advokatlarni bu kunlik ishi ulardan noni nonini olib misol uchun iltimos ishlanglar tekinga yigirma soat deb aytolmaysizda o'shaning uchun bu qonun chiqqani ham yaxshi bo'ldi bundan tashqari advokatlar nafaqat birlamchi balkim ikkilamchi yordam ham ko'rsatishadi sud tizimida shunaqa ya'ni sud i mana advokatlar palatasi bilan gaplashganimda ular ham davron aka aytdilar bizga dedilar aynan mana shu zaif qatlam bilan ishlash uchun qanaqadir yordam kerak ya'ni biz bilmaymiz biz asosan agressorni yoki o'sha ikkinchi tarafni ko'proq himoya qilganmiz bunaqa nimalar bilan to'qnash kelmaganmiz ya'ni qanaqa ularni intervyu qilish kerak qanaqa konsultatsiya berish kerakligi umuman olganda ular bilan qanaqa ishlash kerakligini o'zini nimalari bor momentlari bor ya'ni qanaqa ishlash masalasi shu haqida ular ham ozgina ko'nikmaga hali ega emas keyin yana bitta narsa yana bepul be, yuridik xizmat deganda nodavlat notijorat tashkilotlarini unutyapmiz ya'ni ular ham bepul yuridik xizmat berishi mumkin ularda ko'pincha probonu yuristlar o'tiradi yordam beradi aynan mana shunaqa holatga tushib qolganlarga va veb sayt bor edviyse точка uz degan veb sayt bor u veb saytda ham to'liq ma'lumotlar bor ya'ni u yerda o'sha har bitta yangi qonunchilik bo'yicha yangilanib boradigan va judayam ko'pchilik uni hozirgi kunda bilishim bo'yicha foydalanadi u saytdan u yerdan ham ma'lumotlar topsa bo'ladi arizalarni ham o'sha yerdan olsa bo'ladi namunalari bor endi bir yer qo'shimcha bor edi misol shuncha gap bo'ldi mentalitet ham chekkaga ketib qolyaptida himoya orderi bor hop o jismoniy anaqa zo'ravonlik bo'ldi uchastkavoy keldi misol uchun keyin o'sha jabrlanuvchi aytadi yo'q yo'q man yiqilib tushdim deb qo'yadida de? misol o'shaning uchun bu qo'rqadi uh, ayollar что ertaga ajrashib ketsa nima qilaman bolalarimni bo'ladi va hokazo o'shaning uchun misol uchun uchastkavoyda ham savol tug'iladi bir yuz to'qqizinchi modda bo'ldi misol jinoyat kodeksini этот легкий телесные повреждение misol uchun u nima qilsin sudga olib chiqsin chiqsinпрка bo'ladi o'n kun bir oygacha cho'ziladi u o'ylanadi административные сутки оптическими, оптическими, просто э, хмай ордеры берем это да, То есть, право правоприменительная практика очень она, ка, слабая. А гер, а, euh, можно я скажу, mm -hmm. меня прорвет просто, ненавижу слово ⁇ Менталитет ⁇ У юристов нет такого слова ⁇ Менталитет ⁇ потому что нет юридической формулировки или скажем, фреймворк, да, у нас нету грани, что такое менталитет. Это первое. Это можете не записывать, я просто mm -hmm. меня трясет от этого слова. Um... agarda qonunchilik bo'yicha gapirsak ikki ming o'n to'qqizinchi yil qabul qilingan qonun bor ayollarni himoya qilish bo'yicha да закон о защите женщин от насилия притеснения o'sha yerda yozilgan har bitta davlat organini o'zlarini vazifalari belgilangan agar masalan ichki ishlar organlarini olsak agarda zo'ravonlikni ular ko'rgan bo'lsa mahalla komiteti ham xuddi shunga agarda zo'ravonlikni ko'rgan bo'lsa ular обяzзan просто обязаны открывать это дело. Из-за того, что они не открывают и говорят, вот у нас менталитет, она упала, медицинские органы говорят, ой, да, конечно, она упала, шею сломала себе, рук сломала и так далее. Все, женщина никуда не идет, потому что она понимает, что ни милиция ее не защищает, ни махаля не защищает, ни соседи не защищают, ни, скажем так, полицейские не защищают. А куда ей идти? Вот она потом что делает? Три Суицид. способа, три способа. Суицид, да? Она детей бросает, себя бросает, убивает. Она убивает этого агрессора или в конце концов ее убивает. Все, другого выбора у нас нету. Mm -hmm. Поэтому хонум бой апарсей, хонум челикте чкишля agarda zo'ravonlikni ko'rgan bo'lsa qilish kerak u mentalitetni hisobga olgan holatda biza o'n yilga o'n besh yilga yigirma besh yilga ellik yilga qolib ketaveramiz agar shunaqa hisoblab bo'laversak keyin bitta narsa qo'shib ketsam maylimi savolimni berib yuborsam shu а bog'iq bitta savol bo'lyapti hozir obunachilardan kanallaridan bitta obunachisidan endi rus rus tilida tarjima qilishga harakat qilaman man melisaga zo'ravonlikka duchor bo'lib ariza yozsam mani отговаривать qilishyapti yani arizangni <laughs> qaytib ol deyishyapti nima qilishim kerak deb yozishyapti bunaqa holatda bunaqa holatlar judayam ko'p haqiqatdan ham va bunaqa holatda o'sha xodimni şey, xo ustidan Uh, yuqori turuvchi organga murojaat qilish kerak bo'ladi ya'ni mana shu xodim mani shu murojaatimga ko'ra uh, uh, yani, man uchun shu mani jinoyat sifatida sanamadi ya'ni sovuqqonlik bilan munosabatda bo'ldi mansab nimasidan foydalangan holda deb deb aytsa bo'ladi va o'sha xodim ustidan xizmat tekshiruvi o'tkazish masalasini ko'tarish kerak bo'ladi ya'ni ular majbur dilfuza aytganlaridek hech qanaqa mentalitet degan hech qanaqangi so'z bo'lishi mumkin emas va hattoki bu yilgi zo'ravonlikka qarshi mana ayollarga nisbatan zo'ravonlik bo'yicha kompaniyani asosiy D. asosiy sabablari nimasidan lozungidan bittasi bu bahona yo'q ya'ni hech qanaqangi zo'ravonlikni oqlash uchun hech qanaqa bahona yo'q xuddi shunaqa huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari ham ularga har qanday murojaat kelib tushganda prokuratura organlari bo'ladimi ichki ishlar bo'ladimi iş uchastka noziri bo'ladimi boladim. farqi yo'q ular hammasi bu ishni ko'rib chiqishga majbur ikkinchi masala nimaga ular ko'rib chiqmaydi nimaga sudga oshirmaydi degani ularni boshqa taraflama uh, nima desam chek cheklov chegaralash degan masala bor ya'ni ular agar ishni olib chiqqan ndan keyin sud uni etsa masalan sudga tortmaydi bu ish deydigan bo'lsa bular shtraf to'laydi yoki bularga qanaqadir javob berd bu boshqa masala lekin lekin huquqiy nuqtai nazardan inson huquqlarini himoya qilish huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlarini zimmasida aynan ular har bitta mahalla o'n mingdan ortiq mahalla bo'lsa hozir mahalla yettiligi degan narsa kiritildi uchastka nozoroda o'tiradi hokim yordamchisi xotin qizlar faoli yoshlar faoli ijtimoiy xodim mana qo'shildi hozir soliqchi qo'shildi to'g'rimi har birini o'zini funksional vazifalari bor ular davlatdan oylik oladi shu bilan birga ular o'sha hududdagi um, huquqni umuman har qanaqa profilaktika uh, ishlarini olib borish kerak ya'ni murojaat bo'lganda u yerni yopdi yopdi qilib emas uh, aynan shu ishni ochish bo'yicha yordam berish kerak himoya qilib berish kerak agar qilmasa agar ayollar murojaat qilganingizda umuman sizni hech kim eshitmasa arizangizni qaytib olmasa birinchidan siz so'rashingiz mumkin bo'lgan narsa yozma menga rad javobini ber birinchi navbatda bu asos bo'ladi o'sha odamni osha xodimni ustidan tegishli organga murojaat qilish agar yozma javob bermaydigan bo'lsa unda shunchaki yozib berish kerak mani arizamni ko'rib chiqmadi mana shu чiслoda yozgandim borib murojaat qildim menikini qabul qilmadi deb prokuratura organiga bersa xizmat tekshiruvi o'tkazadi ichki ishlarda o'sha uchastka nozini yuqori turuvchi organiga bergan taqdirda ham o'tkazadi har qanaqa yo'llardan foydalanish kerak prezident portaliga yozadimi boshqa portallarga yozadimi har qanaqa ombudsmanga yozish kerak hamma institutsional mexanizmlarni ishga solish kerak rahmat kattakon onlayn zo'ravonlik masalalariga yetib keldik ushbu zo'ravonlik turi bo'yicha juda yam ko'p bizga shikoyatlar keladi именно odamlardan birinchidan qanday qilib ifodalanadi onlayn zo'ravonlik bu nimadan iborat va qanday ta'riflanadi nima deb o'ylaysiz bizni qonunchilikda onlayn zo'ravonlik degan tushuncha umuman berilmagan bizda shunchaki masalan deylik tuhmat haqorat shaxsga doir ma'lumotlarni tarqatish mana shu moddalar bor va bu yerda agarda internet tarmoqlarini qo'llagan holda amalga oshirilsa degan bitta оговорка joyi bor va unga ko'ra keyin javobgarlik belgilari aytib o'tilgan lekin onlayn zo'ravonlik nima masalan biz hayotda deylik oflayn hayotimizda ayollarga nisbatan bo'layotgan har qanday zo'ravonlikni internetga ko'chirilgan turini bilishimiz mumkin ya'ni internetda xuddi shunaqa onlayn harassment harasment stalking degan narsa bor ya'ni kiber stalking tarjima qilganda taqib qilish faqat internet orqali taqib qilish yoki shaxsga doir ma'lumotlarni tarqatish ya'ni biror shaxs ma'lumotlarini tarqatish va shu bilan birga u ma'lumotlarga masalan deylik agarda qandaydir fotoshoplar ishlatib bir tuhmatlarni aralashtirib qiladigan bo'lsa bu ham shu tuhmat kabi jinoyat sifatida kvalifikatsiya qilinishi mumkin yoki o'sha boshqacharoq yana modda bor agarda u shahvoniy xarakterga ega bo'ladigan bo'lsa bu ma'lumotlarni tarqatish bu o'sha porno materiallarni tarqatish bilan sifatida ham kvalifikatsiya qilinishi mumkin lekin hozirgi kunda bizni qonunchilikda yangi nima kiritildi modda kiritildi ya'ni o'sha shaxsiy intim xususiyatga ega bo'lgan foto va boshqa ma'lumotlarni tarqatish bu bo'yicha ham javobgarlik belgilandi onlayn zo'ravonlik aslida hozir juda yam keng tarqalgan holat bo'lyapti va bizni qonunchiligimiz to'g'ridan to'g'ri bu zo'ravonlik turlari uchun javobgarlikka tortishi hali unaqa yo'lga qo'yilmagan tizimli ravishda lekin aytib o'tganimdek mana shu ba'zi bir holatlar bo'yicha javobgarlikka tortish mumkin bo'ladi jinoyatchin rahmat katta kattakon mana shu kiber stalking va shaxsiy ma'lumotlarni tarqatish bo'yicha ikkita savol kelgan ayollardan birinchisi biz bir odam meni taqib qilmoqda men uni bloklayman u boshqa raqamlardan yozadi bunday vaziyatlarda nima qilishim kerak kiber stalking uchun qonuniy javobgarlik bormi deb yozibdi endi hozir siz aytdizki to'g'ridan to'g'ri hech qanday qonuniy qonunlar yo'q buni ifodalaydigan lekin qandaydir himoya bormi bunaqa ayol himoya himoya bor himoya topsa bo'ladi ya'ni birinchi navbatda bu narsani bir isbot qilib berish kerak bu degani uni o'sha yozayotgan bo'lsa o'sha akkauntni skrinshot qilish kerak agar ovozli xabar jo'natgan bo'lsa uni ham yozib bolish kani hammasini o'zini isbotini yig'ish kerak bo'ladi faktlar bo'ladi bu ikkinchi navbatda o'sha agarda deylik ichki ishlar organlariga o'zi asosan bu bilan ichki ishlar organlari shug'ullanadi ichki ishlar organlarida kiber zo'ravonlik kiber jinoyatlar bo'yicha departament bor alohida va o'sha yerga murojaat qilish mumkin va mana shu faktlarni keltirgan holda yozib va u yerda masalan endi buni shahvoniy shalqimlik deb ham aytsa bo'ladi maydan bezorlikka bezorlik sifatida ham kvalifikatsiya qilinishi mumkin balkim aytganimdek agar u yerda tuhmat haqoratlar bor bo'ladigan bo'lsa uni ham qo'shsa bo'ladi va aytganimdek agar shaxsiy qanaqadir ma'lumotlarni rasmlarni mana shunaqa intim nuqtai nazardan qanaqadir tarqatish bir nima deydi qasd olish nuqtai nazardan qilinadigan bo'lsa bu ham o'zini nimasi bor va yana bitta narsani ko'pchilik ahamiyat bermaydi agarda shu moddalar bo'yicha o'sha shaxsni javobgarlikka tortishni imkoni bo'lsa va sud qarori bo'yicha bu shu moddalar boyca, bo'yicha javobgar bo'lgan bo'lsa keyingi qadam sifatida nima моральный ущерб olish mumkin ya'ni mana shu bo'lgan holat bo'yicha jabrlanuvchi fuqarolik sudiga murojaat qilib haligi o'sha ma'muriy javobgarlik olgan odamni ustidan yana moральный ущербb olish uchun shu sudga berishi mumkin bo'ladi ya'ni uni o'sha ruhiy holatiga uni agar tuhmat qilgan bo'lsa uni uni umuman uh, jamiyatdagi roli uni qadr qimmatiga ta'sir qilgan bo'ladi va bu bo'yicha u o'sha uh, javobgarlikka tortib yana uh, moliyaviy nuqtai nazardan ham uh, kompensatsiya olishi mumkin bo'ladi ya'ni sog'lig'i o'sha ruhiy holatini tiklash uchun rahmat kattakon javobingiz uchun Mumkinmi? 2019 yilda qabul qilingan qonunga asosan agarda моральный ущерб bo'yicha jabrlanuvchi sudga murojaat qilsa ular судебный пoshlinadan gos по gos ozod qilingan ya'ni shunaqa qonunda belgilab o'tilgan agar mobodo sudgacha olib borsa ular poshlina to'lashmaydi yana shuni aytish aytib o'tish zarurki shilqimli bo'lganda yoki bo'lmasa stalkin bo'lganda albatta bitta nima desam ekan qoidasi bor agar qiz bolaga nisbatan bo'layotgan bo'lsa qiz bola albatta birinchi navbatda o'zi nima desam ekan to'g'ridan to'g'ri yozib yoki javob berish kerak misol uchun manga yoqmayapti iltimos to'xtating bunaqa narsani chunki bizada ko'p bo'ladi biza asosan ну no, как у нас говорят да без бумажки ты букашка <laughs> sudga borsangiz yoki militsiyaga borsangiz hamma so'raydi qani sani доказательство nima bor yozilganlaring bormi sскриншотlaring bormi deydi ko'rsat o'shani deydi balkim <laughs> o'zing xohlab o'zing <laughs> xohlab qilgandirsan bizada shunaqaku anaqa qarz ikki qo'ldan chiqadi mm -hmm. deydi shunaqa maqollar mm bor -hmm. o'shaning uh, uchun birinchi navbatda jabrlanuvchi uh, misol uchun aytishi kerak yo'q manga yoqmayapti iltimos boshqa unaqa narsa yozmang manga manga kerak emas bunaqa degandan keyin yana takroram bo'lsa bu narsa уже uh, ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka tortiladi agarda o'zidan o'zi borib mana manga shunaqa is smslar yozdi deb kelsa misol uchun любой следователь aytadi unda hech qanaqa anaqa yo'q deydi преступпление состав преступления yo'q deydi buni qanaqa qilib man sanga уголовный дело yoki административный дело ochaman deydi o'shaning uchun shunaqa narsalar bo'lishi kerak birinchi navbatda man aytmoqchimanki har bitta odam agar sizga yoqmayaptimi qiluvlari gaplari sms звонок уlar hammasini yozib borish kerak birinchidan skrinшhоtlar qilish kerak chunki telegramdan yoki boshqa социальный сетdan удалить qilish judayam oson to'g'rimi o'shaning uchun skrinshot qilib yozib olish kerak ikkinchidan javobingiz juda judayam aniq bo'lishi kerak misol uchun menga yoqmayapti bo'ldi boshqa yozmang deyish kerak yoki bo'lmasam qanaqadir bir предупреждение berish kerakda o'zidan o'zi borib sudga berib uorsa hech kim qabul ham qilmaydi ish ham ochilmaydi oshaning uchun mana shu ikkita pravila bo'lishi kerak ya'ni доказательство bo'lishi kerak hamma narsani yozib borish kerak скриншот qilish kerak agar телефонный звонокr bo'lsa iloji boricha rekordingni qo'yib yozib olish kerak i ikkinchisi albattagina ular aytishi kerak manga yoqmayapti kerak emas bu narsani qilmagin yoki yozmagin deyish kerak agar unaqa narsa bo'lmasa состав преступления hech kim sizga yordam berolmaydi rahmat kattakon lekin shu yerda yana bitta savol bo'lyapti juda yam bog'langan bog'liq shu javobga har <laughs> xil saytlardan haligi anonim saytlardan haqoratlik sharhlarga duch keldim nima qilishim kerak debdi ya'ni unga javob qilib yozolmaydi chunki anonim sharhlardan kelyapti endi bu holatda agar qonunchilikni chetga surib turadigan bo'lsak aynan o'sha platformani o'zida xavfsizlik mexanizmlari ishlab chiqilgan bo'ladi ko'pincha mana telegram twitter instagram ko'rsanglar agar agarda mana shu kommentariy haqoratomuz bo'ladigan bo'lsa qanaqadir bir nima deydi qo'rqitish holatlari yozilgan bo'ladigan bo'lsa shu kommentariy shu akkaunt egasiga u anonim bo'lgan taqdirda ham to'g'ridan to'g'ri uni bloklash mumkin va biz mana ko'pincha biz twitterda guvoh bo'lamiz ba'zi bir akkauntlar bo'ladi ular uh, haqoratlar ko'p yozadi yoki ayollarni yerga uruvchi tahqirlovchi tashqi ko'rinishini uh, yerga uruvchi ustidan kuluvchi mazax qiluvchi holatlarda mana shunaqa izohlar bo'ladi va u yerda juda judayam bir yaxshi kommunity shakllangan ya'ni ular judayam o'zini huquqini yaxshi biladi u ayollar ham erkaklar ham va shu akkauntni yozgan um, nima izohidan tortib o'sha akkauntni o'zini bloklashgacha twitter tomonidan bloklashgacha borishadiki kimdir huquqiy javobgarlikka ki, tortishni qonuniy javobgarlik tortishni kimdir esa aynan mana shu endi anonim akkaunt bo'lgandan keyin ijtimoiy tarmoqni o'zida ya'ni aytmoqchimanki ijtimoiy tarmoqni o'zida ham bor va ba bu narsani qo'llasa bo'ladi lekin agarda u shaxsni shaxsi aniq bo'lsa a, topish oson bo'ladigan -e bo'lsa ichki e ishlarga murojaat qilib qanaqadir javobgarlikka tortish mumkin lekin -e shunda ham aytaman juda qiyin aslida bu lekin harakat qilish kerak ya'ni pretsedent bo'lish kerak baribir bu ishni bir ikki ko'rsatadigan bo'lsak chunki bilasizmi ijtimoiy tarmoqda foydalanayotgan o'sha ekran ortidagi foydalanuvchi ko'pincha o'zini jazo olmayman deb o'ylaydi mani hech kim topa olmaydi deb o'ylaydi lekin agar bitta ikkita shunaqa keyslarni biz ko'rsatsak haqiqatda bo'ldi yaqin orada bitta ikkita keyslar bo'ldiki televideniyada hattoki ko'rsatishdi haqorat uchun javobgarlikka tortilgan shunda boshqalar ibrat olib o'zini uh, har bir yozayotgan gapi izohi uchun javobgarlikni bo'yniga oladi rahmat kattakon agar boshqa izoh bo'lmasa keyingi mavzuga o'tamiz bu ayollarning mehnat huquqlari ish joylarida ham ayollar tazik va zaramonlikka uchrashyapti shu ayollarni mehnat sohasida huquqlarini himoya qilish choralari mavjudmi mehnat sohasida huquqlarni himoya qilish aynan masalan tegajog'lik masalasi masalan ish joyida tadbiqqa uchrash yoki tegajonik taqibga uchrash yoki tegajonlik yoki diskriminatsiyaga uchraganda ular nima kimga murojaat qilish kerak и qaysi kanallarga murojaat qilish o'zi aslida har bitta tashkilotni o'zini mexanizmlari bo'lishi kerak ya'ni himoya mexanizmlari masalan u davlat tashkiloti bo'ladimi xususiy sektor bo'ladimi o'zini siyosati bo'ladi ko'p holatlarda siyosati bo'lishi kerak buni biz masalan xalqaro tashkilotlarda ko'rishimiz mumkin u yerda bor har bir o'sha xodim ishga kirayotganda o'sha kontraktga qo'l qo'yadi qandaydir treninglardan o'tadi mana shunaqa taqib zo'ravonlik diskriminatsion ruhdagi ishlarni qilmaslik uchun xodimlarga nisbatan lekin davlat tashkilot bu umumiy odob axloq kodeksida yozib qo'yiladi ya'ni o'zini qanaqa tutish kerakligi umumiy ketadi alohida bir ayollarga nisbatan zo'ravonlik diskriminatsiya degan alohida bo'lishi juda qiyin masala bizni universitetda bor lekin kiritilgan lekin mexanizm hali unaqa darajada ishlab chiqilmagan endi agarda mexanizm bo'lmasa nima qilish kerak deganda yana aytaman bu masalan agarda deylik o'sha boshqarma deylik bo'lim nimasida bo'layotgan bo'lsa rahbar tomonidan bo'ladimi xodim tomonidan bo'ladimi endi kasaba uyushmalariga murojaat qilsa bo'ladi yoki o'sha ko'pincha tashkilotlarda xotin qizlar kengashlari degan narsa tashkil qilingan bir probon u ham jamoatchilik asosida ishlaydi ularga murojaat qilish mumkin yoki yuqori turuvchi rahbarlarga murojaat qilish mumkin agar bu ham yordam bermaydigan bo'lsa unda undan ham yuqori turuvchi ya'ni o'sha tashkilotdan yuqori turgan tashkilotga endi bu aynan shu tashkilot nuqtai nazaridan lekin qonuniy tarafdan agar asosi bo'lsa haqiqatda o'sha diskriminatsiya bo'lyapti buni asosi bor isbot qila oladi shu bilan birga qanaqadir shahvoniy shilqimliklar qandaydir diskriminatsion nuqtadagi ishlar bo'ladigan bo'lsa bu bo'yicha ham qonuniy nima javobgarlikka tortish mumkin keyin mehnat inspeksiyasi bor bilamiz mehnat inspeksiyasi ham aslida shunaqa ishlar bilan shug'ullanishi kerak mehnat inspeksiyasiga ke ham murojaat qilish uh, murojaat qilsa bo'ladi shu masalalar bo'yicha manimchalik himoya topsa bo'ladi deb o'ylayman rahmat kattakon hozir uh, uh, endi <laughs> umumiy savollarga o'tamiz hozir uh, biz hamma mexanizmlar haqida gap gapirdik uh, ammo sizni shaxsiy fikringizni ham bilmoqchi edim gender zo'ravonlikni bartaraf etishda huquqiy tizimda qanday cheklovlar va muammolar mavjud va ularni qanday qilib hal qilishsa bo'ladi deb o'ylaysiz judayam katta savol to'g'risini aytsam va juda ham qiyin savol misol uchun eng katta muammo manimcha bu ayollarni yoki jabrlanuvchilarni tizimga nima desamki ishonch yo'qligidan bo'lishi ham mumkin chunki bu ikki taraflama protses ya'ni aytaylik bir taraf ishonishi kerak ikkinchi taraf bu bajarish kerak va qonunda taqib qilish nima desam ekan qonunda ishlatish kerak ko'pincha biz manabiz diskussiyadan ham bilib o'tdik ayollar kelsa militsiya xodimlari aytadi yo uyingga qaytib bor deydi yoki bo'lmasa militsiya xodimlari keling mayli oshiramiz ishingizni sudga desa keyin ayollar qo'rqqanidan voy nima qilaman o'zim qolib ketar ekanman bolalarim nima ilan deydida o'zini arizasini olib qo'yadi o'shanig uchun ikkita ikkita taraf ham bir biri bilan ishlashi kerak manimcha advokatsiyada ko'proq biza shu narsalar haqida gapirib o'tishimiz kerak shunaqa qonuniy qonuniy yo'llar bor o'zinglarni himoya qilishinglar kerak qaylarga borish kerak mana shunaqa diskussiyalar ko'proq bo'lishi kerak ayollar ko'proq bilishi kerak qaterga borish kerak o'zida aytaylik qanaqadir kuch quvvat bo'lishi kerak ikkinchidan tizim ishlashi kerak odil sudlov bo'lishi kerak chunki bizada ko'p bo'ladi mana bugun men ham ko'rdim sudna oliy sudni saytiga borib kirib ko'rsam hali haligacha bitta ham sud jarayonida jinoiy ish bo'yicha bir yuz yigirma olti ri birdan topolmadim balki hali yuklamagandir yuklashga ulgurmagandir endi nima desam ekan pozitiv notada bo'laylik ha deb negativ bo'lavermaylik lekin hozircha man ko'rmadim balki yil oxirida yuklab qo'yishar unaqa umidimiz ham bor degandek вот odil e, sudlov bo'lishi kerak advokatlar yordam berishi kerak chunki ko'plar bilmaydi mani o'zimni kursdoshlarim bor endi o'zimni kursdoshlarim mandan past o'qigan kursdagi qizlar bor юридиkiyi tugatgan lekin zo'ravonlikka uchragandan keyin nima qilishni o'zlari bilmay qolgan shunaqa holatlar ham bo'lgan то есть o'zlari bu degani misol uchun образования bor yoki diplomim bor degani bu e, yuridik ma'lumotga egasan degani bo'lmasligi ham mumkin o'shaning uchun bu kompleks muammo и eng yana bitta narsa biza mana qonunchilikka qabul qilayotganda biza rissa targ'ibot qilganmiz lekin afsuski bu narsa kirmagan bu yarashtiruv mexanizmi ya'ni jinoiy javobgarlik bo'yicha ko'rilganda jinoiy jinoiy sudlarda oilaviy zo'ravonlik ko'rganda haligacha yarashtiruv instituti qabul qilingan yarashtiruv instituti bor bir yuz yigirma oltinchi modda i birda birdan to'rtinchigacha bo'lgan anaqalar jinoyatlar haligacha oltmish olti prim birga tushadi ya'ni agar yarashtiruv bo'lsa ikki taraf ham misol uchun jabrlanuvchi kelib aytadi man arizamni olaman desa sud yopiladi bu degani agressor jazosiz qolib ketadi ikkinchi marta sudga kelganda xuddi bir hech sudlanmagandek bo'lib tuyuladi o'shaning uchun bu narsa haligacha bor man o'ylaymanki bu narsani hali yana ko'p biza gaplashamiz man hozir bilaman senat tomonidan ham bu narsani ko'rib chiqilmoqda o'rganib chiqilmoqda balkim to'xtatilishi kerakdir chunki bir xil случайlarda kerak yarash lekin ko'p случаayda uje jinoiy javobgarlikka kelganda ya'ni urib ko'k ko'karib ketgandan keyin u yarashtiruv qanaqa bo'lishi mumkin man hech uni tushuna olmayman to'g'risini aytsam qo'l oyoq singandan keyin yoki bo'lmasa depressiyada psixologicheskiy tам я не знаю psix yotgandan keyin unga yarashtiruv nima kerak savol ham borda o'shaning uchun man o'ylaymanki muammolar ko'p lekin bu degani biza to'xtatishimiz kerak ishimizni bo'ldi biza negativni biz yomon biza hamma davlatimiz shunaqa emas agar masalan hamma davlatlarni ko'rib chiqsangiz bir yuz to'qson uchta davlatlardan ko'proq yarimidan ko'pida xuddi shunaqa muammolar bor yevropada ham bor amerikada ham bor amerikada umuman boshqacha muammolar xuddi shu global muammo bu global muammo bu faqatgina o'zbekistonda bo'layotgan muammo emas manimcha ko'proq biza birgalashib ishlasak agitatsiya ko'proq bo'lsa tizimni biza majburlasak ishlashga majburlash kerak afsuski o'shandagina <coughs> manimcha ayollarni yana, yana bolalarni biza himoyalashimiz mumkin rahmat kattakon dilnoza qurolovaga hozir kamol aliyevaga shaxsan savol bermoqchi edim himoya orderlari haqida ko'p gapirildi zo'ravonlikni takrorlanishini oldini olishadimi himoya orderlari nima deb o'ylaysiz bilasizmi juda judayam qiyin savol nimaga aytaman chunki mana himoya orderlari statistikaga qaraydigan bo'lsak ko'pincha ichki ishlar tomonidan beriladigan statistika bo'yicha o'tgan yilgi masalan deylik qirq to'qqiz mingga yaqin himoya orderi berilgan unda hali qonun bo'yicha bizda oilaviy zo'ravonlik jinoyat sanalmasdi va u yerda o'sha qirq to'qqiz mingta himoya orderini deyarli yarmi yarashtirilgan yarashtirish qanaqa amalga oshirilgan deb biz so'rasak ichki ishlar xodimlaridan ular aytadiki biz oilalar bilan ishladik deydi qanday ishladingiz deganda masalan jabrlanuvchi ayollarni psixolog bilan ishlattirdik bitta seanse qildi bo'ldi hammasi yaxshi bo'lib ketdi deb o'ylashadi agressorlar bilan ham gaplashdik ular aybini tushundi deydi de. ko'p holatlarda bizda hamma narsa yarashtirishga qaratilganda lekin bu himoya orderi bergandan foyda yo'q ya'ni bu agarda yarashtiruv bilan tugaydigan bo'lsa har bitta ish osonlikcha bu himoya qilindi degani emas masalan prokuratura organlari xodimlari bilan gaplashganimda suitsidlar bir bizda bir ikki keyslar chiqqanda ular hududlarga borib o'rganishgan va hududlarda aynan uh, suitsid sodir bo'lgan oilalarda ya'ni ayollar o'z joniga qasd qilgan oilalarda himoya orderi berilganligi u oila muammoli ekanligi undan tashqari qayta qayta uni mana masala, masalan ayolni o'zini oilasi ham qaytargani yoki o'sha oilani ichida ham masalan mahallani o'zida ham ular yarashganligini hisobga olib o'shalarni hisobga olgan holda ular demak nima bo'lgan ya'ni boshqa chora topolmagandan keyin ayollar o'z joniga qasd qilgan yoki farzandlar bilan birga o'z joniga qasd qilgan va ya'ni nima demoqchiman himoya orderlari balkim qaysidir ma'noda profilaktika ro'lini o'ynar lekin buni biz hali aniq nima desam ekan hisoblab chiqqanimiz yo'q biz shunchaki himoya orderini qaysidir ma'noda qayerdadir uni himoya qilish uchun qayerdadir o'sha oldini olish uchun beryapmiz deyihadi buni ham biz aniq bila olmaymiz man o'ylaymanki oldini olish uchun kompleks chora tadbirlar amalga oshirish kerak bo'ladi aynan oiladagi zo'ravonlikni bu qanaqa yo'nalishlarda bo'lishi mumkin to'rtta yo'nalishimiz bor birinchisi bu qonun albatta qonun bo'lishi kerak va dilfuzani gaplariga qo'shilaman yarashtiruv institutini qayta ko'rib chiqishimiz kerak chunki yarashtiruv institutini har bitta oilaviy zo'ravonlik turidagi ishlarga qo'llayveradigan bo'lsak ya'ni an aytadiku qizil chiroq larni biz ko'rmasak ya'ni bu oilani hozir yarashtirsam ertaga bu o'z joniga qasd qilishi mumkin yoki bu oilani yarashtirsam ertaga bunaqa jinoyat kelib chiqishi mumkin bunaqa holat bo'lishi mumkin degan narsani tushunmasa o'sha yerda ishlayotganlar bu juda judayam yomon oqibatlarga olib keladi shuning uchun qonunni biz birinchidan uni asosini shu bilan birga uni amaliyotda ishlash masalasini ko'rishimiz kerak ikkinchisi ta'lim masalasi ta'lim juda ham muhim ta'lim hamma narsaga yechim bundoy o'ylab qaraganda ya'ni bizda ta'lim o'sha bog'chadan boshlab maktabdan boshlab zo'ravonlik nima ekanligi zo'ravonlikka toqatsiz munosabat zo'ravonlik bo'lgan holatda qayerlarga murojaat qilishligi bolalarga nisbatan zo'ravonlik ayollarga umuman har qanday turdagi zo'ravonlik nimaga yomon ekanligi qanaqa javobgarlik borligi haqida biz bolalikdan bolalarni ongiga singdirib borishimiz kerak va ular o'sha katta bo'lgan sari buni anglab o'sha tushunib yetadiki o'zi bu bilan kurashishni boshlaydi keyingi masala ommaviy axborot vositalari ommaviy axborot vositalari targ'ibotni juda yam kuchli amalga oshirish kerak chunki ommaviy axborot vositalari bu aholini ijtimoiy ongini shakllantirishda juda katta rol o'ynaydigan yani bir e, vosita hisoblanadi har xil turdagi podkastlar bo'ladimi o'sha ko'rsatuvlar bo'ladimi radiodagi qandaydir eshitirishlar bo'ladimi qandaydir boshqa turdagi bir targ'ibot bo'ladimi aynan shu zo'ravonlikka toqatsizlik ruhini qonunlar haqidagi ma'lumotlarni va boshqa boshqa shu e, mavzuni yoritishga qaratilgan ma'lumotlarni media mahsulotlarni tayyorlash kerak va oxirgisi lekin oxirgisi emas aslida diniy masalalar ya'ni o'zbekiston bilamiz uh, oxirgi payt oxirgi yillarda ham juda yam bu uh, dinga nisbatan munosabat o'zgargan va uh, ko'pincha o'sha diniy blogerlar deymizmi yoki imomlar deymizmi aynan shu soha vakillarini ma'ruzalarini ko'proq tinglash va ularga quloq solish holatlari ayniqsa erkaklar tomonidan quloq solish holatlarini biz ko'ryapmiz ular ham aynan zo'ravonlikni masalan islom dini nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak zo'ravonlik bu islom diniga begona ekanligi umuman zo'ravonlikka nisbatan toqatsiz bo'lish kerakligi ayollarga nisbatan munosabat bolalarga hayvonlarga har qanaqa turdagi zo'ravonlikni yomon ekanligini to'rtta yo'nalish bir xil ravishda targ'ib qiladigan bo'lsa biz qandaydir natijaga erishishimiz mumkin u ham bir o'n yil yigirma yil ellik yil buni ko'ramiz lekin man aytmoqchimanki bizda hozir to'rtta yo'nalish to'rt xil gapiryapti shuning uchun hamma xohlaganicha bu haqida fikrga ega demoqchimanda agar bitta sohada bitta yo'nalishga ketadigan bo'lsa balkim biz qanaqadir yechimni ko'rarmiz rahmat kattakon ya'ni jamiyatda gender zo'ravonligka umuman zo'ravonlikka bo'lgan nima deydi toqatsavsizlikni oshirish kerak rahmat savollarimiz tugadi sizlarni vaqtlaringiz uchun kattakon rahmat rahmat